Bu videoni ustalarga yetkazib qo'yasizlar, chunki ustalarni sha'niga yaxshi gap gapirmadi yaqinda bir ayol. Yaqinda bir ayolni uyida ish qildik, hunarmandligimizni hamma biladi. O'sha joyda ish qilib yurgan paytimizda haligi opa yonimizga keldida, kelib, "Usta, – deydi, – katta farzandim yaxshi o'qimayapti, sizga shogird qilib beraman", dedi. "Yaxshi o'qimasa, bizga shogird qilib berasizmi, opa?" desam, "Ha", deydi, "yaxshi o'qimasa, usta bo'ladi-da", deb shunaqa gap gapiryapti. Shunda opaga aytdim, "Opa, – dedim, – yaxshi o'qimasa, biz ham ishga olmaymiz", dedim. Desam, "Nega olmaysizlar?" deydi. "Yaxshi o'qimagan boladan usta chiqmaydi", dedim. Desam, "Qizig'i gapirdingiz, nima uchun bunaqa deyapsiz?" deydi. "Yaxshi o'qimaganlarni oldik", dedim. Sal ozgina hunar o'rganadida, o'zi usta bo'lib chiqib, ishini qilib yuribdi. Ustadan na duo oladi, na bir rozi rizochilik oladi.